Salom, sizlar bilan men, Durbek. Bugun biz ukam bilan jonli ochamiz, gapir. Yaxshimi? Kanalga obuna bo'lib qo'ying. Ana, sizlarga aql beryapti, kanalga obuna bo'linglar deyapti. Obunachi ekansan. Os. Ke daraxtcha. Bo'pti, daraxtcha. Sal pastlat. Qanisan? Ne? Qani, yemin ekan. Skening sayoq. Hı? Nega ko'k? O'rtoqlar, kanalga obuna bo'linglar. 200 taga oz qoldi, oz. 10 tacha qoldi. 200 ta qiyich. Da, 60 nechtadir qoldi. Shuning uchun 32 ta qiyich. tezroq 200 ta yig'ishimiz kerak. Sizlar esa obuna bo'lishingiz kerak. Ek bosib qo'ying. Kanalga like qanday qilib bosadi? Obuna bo'ladi kanalga. Obuna bo'lib like bosing. Videoga like bosinglar, like. Bu videoda qancha like kelsa, uni kommentariyaga yozinglar. Shunda biz nima qilamiz? Video olamiz. Nima deb yozsanglar, Do'yamiz. va qancha like bo'lsa ham, qancha obunachi bo'lishimizni ham kommentariyaga yozinglar. Bakul qo'yamizmi? Keyin yur kon topamiz. I i sugat. Kon topamizmi? I i Nima? Susta sus. Qo'y. Hop. Kekovlach. To'xta, meni kirgan bor. Yana. Tushdi. Mana Qo'y. meni qo'limda. Ana yana. Qan. Mana meni qo'limda ham bor. Menga bek. Qo'limga qara. Menga bek. Qo'limga qara. Menga bek. Ke. Avvalo. Buni sindirsang tushmaydi qo'lda. Ke, kerka bilan buzib beraman. Ol. Ana, bo'ldi. Yur kon topamiz. Yo'q. Bo'ldi, o'zingga kirka yasab ol. Senga tosh kovlab beraman, tosh. Minecraft'im qatyapti-da. Bizning maqsadimiz aytgancha nimaligini bilmayapmiz. Endi video video bo'lgancha-da. Men tosh beraman. O'zim Cho'ping bormi? Loyli kirka. Loyli kirkada loy bilan yasamaydi loyli kirkani. Taxta bilan yasaydi. Men tosh. Mana taxta. Kerak emas. Ol, toshli narsa yasab olasan. O'zing bilasan, o'zimga toshli qilcha yasab olaman. Yana. Qani, nima? Mana. Bo'pti, turaversin. Biz boymiz. Menda mana bunaqa bor. Qo'limga qara. Keka qani? Tog'dan bo'ldi. Invertarni ochdingmi? Bersak esa. Bersakmi? Endi versangni qo'y. Endi kir. Va mana taxta kirgan. Menda mana bunaqa bor. Menga bittasi. Menda bor. Ikkita yasadim. Nimaga menga kerak emas? O'zimga ikkita kerak. Qara menda nima bor? Qani tosh o'zimga chopkayaman. Ke, menga qara, menda toshli bronya bor. Qani men? Mana. Qara meni qo'limda nima bor? Bu kim? Toshlisi. Taxtasi emas. Senga beraymi tosh? O'shandan yasab olasan. Iydi mani. Keyin yoyib beraman, qoch. Ye, birga bir chiqasanmi? Bot ekan, ha mayli. Kel Mirxanjon. Tosh beraman. Qoch! Qoch! Senikimi it? Ha, meniki urmayapti. Meni yemayapti. Urmayapti, ha mayli. Bu itni yoyadigan payt keldi. Bo'ldi, o'ldi. Men senga tosh bersam, menga o'xshab narsa qo'la olasan. Tosh kabobga yoyaman. Suvga tushdim. Qaysi joyga kavating? Yur toshga ovlaymiz. Qarab tur Mirxanjon. Ko'rding, nima bo'ldi? O'zimga tosh kavayapman. Bitta bola ber. Hozir. Ha. Bor. Tosh kavayapman. Ana. Menda 30 ta bo'ldi, sendachi? Sen qanchasan? Mana. Tezlik choy itaman. Mana. Oyda ben. Ha. Ketib qolyapsanmi? Yo'q, kavayapman. Tosh. Icha qo'ydik o'zimizga. Ma, tosh. Icha qo'ydim. O'zimda tosh bor. Ma bersak. Voy. Taxta kirkachi. Voy ikkita. Keyin qaytarib berasizlar degan. Menga endi taxta kirka tur. Menga kerak emas. Men toshli qilich yasab olaman. Monsterli qil. To'xta, mendan qilar edi. Men o'taymisan, Bo'ldi endi. Monster bor. Haligi zombilar bor. Yo'q. Menda qilich bor. Seni yoyaman, deba. Qasay deyish kerak. Bum. Ketdik. So'ydim. Bu o'rmondan ketish kerak. Bu o'rmonlarda sherlar bor. Biz yeb qo'yadi. Keyin yur, qon topish kerak. Tosh kavatim qani tosh keka. Sen inventardasan. Verstakka kirish kerak. Bestakdami? Ha, bosal X. X. Mana toshli kirka bilan bolta yasa. Kelamiz qilich. Voy. O'zi sen qansan? Qansan? Mana. Ha, bo'ldi, topdim. Aka. Birga bir. Yo'q. Bo'pti. Qonni ochdimi? Yo'q. Tosh. Menda esa 1.5 ta. Keyin yur, kon topish kerak. Keyin o'sha kondan temir, olmos topamiz. Hey. Bolta bilan kovlamaydi uni, kirka bilan kovlaydi. Voy keka bilaman. Hattoki toshli kirka bilan. Ke, it topsak joy beramiz. Yoki skelet. Qan hech u kimchaga o'tayaman. Iya, mol. Ya'ni bizda ovqat bo'ladi. Ovqat topib ketishimiz kerak. Ya'ni O'ldir. Qani go'shtini ber. Ana. Teri tushdimi? Tushmadimi? Qani? Inventarni och. Tushibdi. O'sha senda turaversin. 4 ta bo'lsa xabar ber. Yoki 5 ta. Shundan aslaha yasab bo'ladi. Bizni qayasi? Oyoq kiyimi yasab olaman. Kivoyaman. Oyog'i kiyibdi kivoydi. Qanaqa yochi? Ke, sen qayerda yuribsan? Qanaqa yochim? Yangi savol. Qani sen? Qani sen? Mana yerdaman. Ko'rmayapsan. Endichi. Ko'rmayapsan. Ke, Qani chiqaman? chiq. Qani? Qani? Senga men blok tashladim. Sakra, o'sha joyga sakra. O, молодец. Boya sen men etdim. Opa! Ey, Ke. Seni boya qilib qo'ydim. I, meni qatib qo'ydi. Meni ham qatyapti. Qani? Boya tashladim. Qani? Ye, 14 ta loy. Oyoq kiyim yasab oldingmi o'zingga? Shunga. Bo'pti. Ke, tepaga quramiz. Nega? Ke, senga ham zinapoya quraman. Chiqaversan. Qani chiqaman? Qoch. Va bakul qildim. Mana. O'zimga. Tayoqqa chiqamiz. I. Bot. Botsanda. Yonga qarab. Bloging bormi? Taxtam bor. Tashi. Faqat tushib ketma, tushib ketma, tushib ketma, tushib ketma. O'tirib turibsan. O'tirib turibmanmi? O'tiryapsan. Qani? Tushib ketmadi. Oho, uncha ko'p qo'yib. Ko'pda. Va bo'pti. Mening taxtingdan uxlading. De. Ma. Senga. Mana mashinchasi qoldi. Menda mana uni kovladim. Keyin chiqamizmi? Bo'pti, hozir chiqaman. Yana blok tashladingmi? Yo'q. Nega unda meni bir sark? Qo'limda blok bor? Ha? Ey, uzr. Uni. Manisini bo'yatib Tushib ketmadingmi? Ketmadim. Bo'pti. Unda yuraveramiz. Urma, bo'lmasam yirtaman. Tushunding? Sen ham meni urgan. Hozir o'zimni ham o'ldiraman. Men o'lmadim. Qanday? Ke, hozir o'zimni o'ldiraman. O'kimchak. Ana o'ldim men ham. Qanisan? O'kimchak. Meni o'timdi. Maki. O'ldirib tashlayman. Meni o'tyapti. O'tyapti. Dubl ishlatishni bilmaysan-da, patsanjon. Qani? Uni. Buyuk qo'yib ketganmiz. Endi u joy yo'q. Bo'ldi, o'rgimchakni yoydim. Hop, topik. Ke, bo'pti. No, lekin videoni tugatish payti kelibdi. Video ko'payib ketishi mumkin. Maqsadimizga erisha olmadik. Barchaga iltimos, kanalga obuna bo'ling. Keyingi videoda bitta kanal reklama qilamiz. Hammaga xayr.